Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Zig'irmoyi keksayishga qarshi. Finlandiyada tarkibida zig'irmoyi saqlovchi mahsulotlarning inson organizmiga ijobiy ta'siri tadqiq etildi. Natijalarga ko'ra, zig'irmoyiga boy bo'lgan mahsulotlar yurak-qon tomir tizimiga metin poydevor qo'yadi. Erta o'lim xavfini 43%gacha kamaytiradi. Sochga erta oq tushishi, erta ajinlardan himoya qiladi. Erta qarimay desangiz, zig'ir moyi saqlanuvchi mahsulotlar, barcha turdagi o'simlik moylari, uzum, bug'doydan ko'proq iste'mol qiling. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sizlarga sihat-salomatlik yor bo'lsin.